Assalomu alaykum azizlar, e'tiboringiz markazida cheksiz olam kanali. Xabaringiz bo'lsa kerak, Toshkentning Kok markazidagi Toshkent universiteti yonidagi xiyobonga yalang'och erkak va ayollar manekenlari o'rnatilgan. Bu narsa albatta keng jamoatchilikning qizg'in bahs-munozarasiga sabab bo'lmoqda. Ushbu surat Facebook'dagi Xalq bilan muloqot guruhida ma'lum qilingan. Surat turli xil tanqidiy izohlarga sabab bo'lgan. Bu manekenlarni kim o'rnatgani hozircha bizga noma'lum. Lekin yomon xayolga bormaslik uchun balki hali kiyintirib ulgurishmagandir deya gumonlanuvchilar ham bo'lgan. Nima, ularni kiyintirish juda qiyin ish ekanmi? Yoki hammasini tashqariga, xalqni ko'z oldiga chiqarib qo'yib, ularga kiyim olish uchun mashinaga chiqib chetelga ketishganmikin? Mayli, bu gaplar o'z yo'liga, lekin uni xalq ko'ryapti. Biz o'zbekmiz, oriyatli, nomusli, muhimi musulmon xalqmiz. Islom davlati deya ta'kidlanuvchi yurtimizga esa bunday ishlar mutlaqo yarashmaydi. Achinarlisi, agar shu manekenlar 5-10 kun shunday qolsa, odamlarni, yoshlarni ko'zlari unga o'rgana boshlaydi. Bu narsa milliy ma'naviyatimizga, o'zbek madaniyati va bola tarbiyasiga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Uni o'rnatganlar xalq fikri bilan ham qiziqib, o'z xatosini o'zlari to'g'rilab oladi degan umiddamiz. Bu holat yuzasidan fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Eng so'nggi yangiliklar va qiziqarli faktlar bilan tanishtirib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalimiz rivojlanishiga yordam berish uchun like bosishingizni iltimos qilamiz.